Assalomu alaykum, hurmatli aziz teletomoshabinlar, qadrli muxlislar. Demak, masofa ko'rsatuvining navbatdagi soni yana efirda. Siz bilan vidolashib turganligimizdan bag'oyat mamnunmiz. Yana bir bor muborak Ramazon sharif qutlug' bo'lsin hammamizga. Demak, onlayn tarzdagi masofa ko'rsatuvimizni tomosha qilyapsiz. Bu galgi ko'rsatuvimiz mehmoni O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ajoyib, suyukli xonandamiz. O'zlarining chiroyli qo'shiqlari bilan hammamizni qalbimizga kirib olgan ajoyib san'atkorimiz Yahyo Mo'minov bo'ladilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Siz aziz yurtdoshlarimiz bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Mana bugungi kundagi dunyoda bo'lib turgan vaziyat, sinovli kunlardan hammamiz xabardormiz. Afsuski, bu vaziyat, bu sinovli kunlar bizi yurtimizda ham chetlab o'tmadi. Men o'ylaymanki, hamjihatlikda yurtdoshlarimiz bilan birgalikda tez orada yengib o'tamiz. Uyda qoling shioriga amal qilgan holda biz san'atkorlar ham yurtdoshlarimiz qatori uydamiz, oila davrasidamiz. Bo'sh vaqtimizni mazmunli o'tkazish maqsadida bugun kunda yangi qo'shiqlar, yangi ijod ustida ish olib boryapman. Men o'ylaymanki, bu yurtdoshlarimizga manzur bo'ladi degan umiddaman. Okay, yana bir bor sizga Ramazon sharif muborak bo'lsin. Xonadonlar tinchmi? Karantin davrida bizni sevimli ijodkorimiz, san'atkorimiz uyda nima ishlar bilan band? Albatta, ijod menimcha bo'layotgan bo'lishligi shak shubhasiz. Undan tashqari uyda bo'sh vaqtingizda yana nimalar bilan shug'ullanyapsiz? Marhamat. Aziz yurtdoshlar, barcha insonlarda bo'lgani kabi meni ham qiziqishlarim bor. Men turli xil gullarni, o'simliklarni parvarishlashni yaxshi ko'raman. Bugungi kunda bo'sh vaqtim ko'p bo'lganligi uchun bo'sh vaqtimni mazmunli o'tkazish maqsadida mana tomorqamdagi issiqxonamda o'tkazyapman. Bu yerda turli xil gullar, o'simliklar, limonlar bor. Bularni parvarishlash, bularga qarash menga juda ham bir zavq bag'ishlaydi. Men o'ylaymanki, bu meni ijodimga ham albatta ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Yaxshi, yaxshi bilasiz, mana 9-may mamlakatimizda xotira va qadrlash kuni sifatida mana bir necha yillardan buyon nishonlanib kelyapti. Biz mana shu bayram bilan biz azizlarimizni, bobo bobojonlarimizni, front ortida xizmat qilgan va ikkinchi jahon urushida qatnashgan bobojonlarimizni chin dildan muborakbod etamiz va ularga har doim sog'lik, omonlik tilab qolamiz. Keling, yana shu bayram tuhfasi sifatida bir go'zal qo'shig'ingizni ularga armon etsak. Aziz yurtdoshlar, bu yer meni ijodxonam. Men asosiy vaqtimni ko'proq mana shu yerda o'tkaziraman. Men qo'shiq aytishdan tashqari badiiy kitoblarda o'qishni, she'riy kitoblarda, g'azallarda o'qishni juda yaxshi ko'raman. Meni o'z kutubxonam bor. Bu kutubxonamda albatta jahon adabiyoti durdonalari, o'zbek adabiyoti durdonalari, klassik shoirlarimizning kitoblari, zamonaviy shoirlarimizning kitoblari bor. Men mana shu klassik shoirlarimizning g'azallariga, shu zamonaviy shoirlarimizni she'rlariga ohang bastalashni yaxshi ko'raman. Yahyoki, yana bir bor sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz muxlislar nomidan. Demak, tomosha qilayotganingiz aziz muxlislar, masofa ko'rsatuvining navbatdagi soni. Yahyoki, bilasizmi, mana shu bugun bizni ko'rsatuvimizga bizni teletomoshabinlarimiz, muxlislarimiz tomonidan ham Telegram kanallarimizga ijod namunalari va chiroyli o'qigan she'rlarni jo'natishadi. Mana hozir siz she'r haqida gapirganligingiz uchun mana shu yodimga tushdi. Keling, ularni ijrosidagi jo'natilgan iqtidorli farzandlarimizni she'rlariga va ularning ijodlariga biroz nazar tashlasak. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli va aziz masofa ko'rsatuv muxlislari hamda ko'rsatuv ijodkorlari. Hozir xalqimiz sinovli kunlarni boshdan kechirmoqda. Shunday sinovli og'ir kunlarda xalqimiz boshida turgan yurtboshimizga, barcha rahbarlarga, askarlar, shifokorlarga, shular qatorida tinmay mehnat qilayotgan metallurgiya zavodining zahmatkash ishchilariga sog'lik, omonlik, sabr-toqat tilayman. Ramazon ayyomingiz muborak bo'lsin. 9-may xotira va qadrlash kuniga atab. 9-may bugun o'tganlarni xotirlang, buvilarni, bobolarni bayram bilan tabriklang. Dunyoda tinchlik bo'lsin,
baxillik saroy qursin. Bu jonlar, bobojonlar baxtimizga sog' bo'lsin. Moziyga nazar tashlar, ikki ko'zida yoshlar, o'tganlar ruhin eslab, qabriga gullar tashlar. Ko'ksini o'qqa tutgan, jangda dushmanni yutgan, tinchlikni ko'rmay ketgan o'g'lonlarni xotirlang. Farzandin yovga bergan, qorda paxtani tergan, o'zi yemay yedirgan momolarni xotirlang. Milliondan yuzlar qolgan, do'stin yelkalab olgan, soch soqoli oqargan bobolarni qadrlang. Yurtimda bugun hurlik, tilagimiz sof tinchlik. Xotirlang o'tganlarni, qabrida yotganlarni. Navbatdagi bu she'rim ichki ishlar xodimlariga, vatan posbonlariga bag'ishlanadi. Vatan posbonlari. Sinovli kunlarda bo'ldilar qalqon. Ular bor bu yurtda musaffo osmon, ona yurtim deya fido qilar jon. Vatan posbonlari bo'lingsiz omon. Har qanday yov kelsa shay ichki ishlar. Kasbini e'zozlab xizmatin qilar. Alla kimlar nima desa desinlar. Biling xalqsiz bilan ey mard xodimlar. Yurtim deb qanchangiz shahid bo'ldingiz. O'z qasam yodiga sodiq alplarsiz. Bolam deb kuydilar ota-onangiz. Bugun el baxtiga omon bo'lingsiz. Sizlar bor tilimiz o'tar osuda. Qilgan mardligingiz ketmas behuda, jasorat ko'rsatib vatan oldida bir umr yashaysiz xalqning yodida. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 9 may xotira va qadrlash kuni barchamizga muborak bo'lsin. Vatan chegarasini himoya qilib qurbon bo'lgan o'zbek o'g'lonlarimiz xotirasiga, vatan uchun jonin bergan jigarlarim, hurlik uchun jonin bergan jigarlarim, xoinlarni itdek qirgan jigarlarim, unutmaydi ona vatan nomingizni. Volidangiz farzandimdan roziman der, rizoligin aytar sizga bu ona yer. Ey Boburjon, ey Ulug'bek, ey Alisher, nomingizni unutmaydi ona vatan. Девишений, день победы, мы хотим вам пожелать больше счастья, больше смеха и поменьше воевать. Больше мира в доме вашем и, конечно, не болеть. Больше солнца, ярких красок и душою не стареть.
Salom alaykum aziz do'stlar. Mening ismim Ikrom Fakrombek. Yoshim 6-da. Men uydaman, ham uyda o'tiring. Duolarni tez-tez aytib turing. Hozir men sizlarga so'z aytib beraman. Astagfirullah nasaytonu yasin bismillah. Yahim Allahu la ilaha illah wal hayyul hayyum. La ta'khudhu sinatun wa la nawm. لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ فِي الْأَرْضِ مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ لَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ خَبِيرٌ وَالْعَلِيمُ عَلِيمٌ بِشَنَوْلَانَ أَلْبَتَّ يَنْجِبُ تَمَسْ آمِين حَزِينَنَا السَّلَامُ عَلَيْكُمْ أُزْبِكِسْتَانْ خَلْقِ Mana bugun doktorxona yasadim. Mana shu doktorxonada albatta mana shu bemorlar bor. Bemorlar juda ham ko'p. Koronavirusga chalingan onalar, bolalar bu yerda tuzalishiga albatta ishonaman. Masofani saqlang degan ko'rsatuvni ko'ring.
ona, doim yaratuvchisiz. Menga hayot ettingiz inom, baxt gulini taratuvchisiz. Qalb uyini bezaysiz shinam. Sizga bo'lgan izzat, hurmatim olib yurmam hech ham tilimda. Sizga bo'lgan muhabbatimni yaratgayman qadoq qo'limda. Fırsatdan foydalanib, Toshkent viloyatidagi Olmaliq shahridagi muxlislarimizga masofa ko'rsatuvini kuzatib boring deb qolamiz. Siz bergan martnikni mudom oqlayman. Siz bergan osh tuzni mudom saqlayman. Biz bormiz dunyoda. Siz ham tiriksiz, Olmaliq televiziyasi masofa ko'rsatuv uchun. Men xotira haqida yozgan she'rimni sizlarga aytib bermoqchiman. Xotira muqaddas, xotira aziz. İnsan şunday güzel yurtta yaşaydı. Ular hatırasız yaşay olmaydı. Çünkü bunda bu yoki babam kanı tökülgen. Yani kimdir öz cigarıdan ayrılgen. Sizler hiç kaçan dilden gitmeysiz. Hatıra mukaddes, hatıra aziz. Kimdir oğludan ayrılıp dil para buldu. Kimdir yarsız yalgız kızı yaşlandı. Kimler otasız yetim ham buldu. Kimning aziz joniga yashash ham armon bo'ldi. Sizlar hech qachon dildan ketmaysiz. Xotira muqaddas,
Xotira aziz. Avvalambor assalomu alaykum. Masofa ko'rsatuv ishtirokchilari, tomoshabinlari. Hozirgi kunda yurtimizda 9-may va xotira va qadrlash kuni munosabati bilan barcha yurtdoshlarimizni tabriklab qolaman. Shu munosabati bilan biz ham men ham 2-jahon urushida qatnashgan otam Manasulov Hoshim otani eslab xotirlab olamiz. Manasulov Hoshim otam 1925 yili Toshkent viloyati Piskent rayonida Stalin nomli kolxozda tavallud topgan. 1942 yil 1945 yillarda 42 yil 2-jahon urushi qatnash 2-jahon urushiga ketib 1945 yilda qaytib kelgan. Bu 2-jahon urushida 1230-chi hujum o'qchi hujumchi polkida xizmat qilgan. 2-jahon urushida bundan keyin 2-jahon urushda ikki qo'lidan, ikki oyog'idan, yelkalaridan o'qib, uyga 45 yilda qaytib kelgan. Bundan keyin uning ahvoli uy sharoitida yaxshi davolanib, kolxoz Lenin mahallasida o'z ish faoliyatini yuritib borgan. Keyin Marasulov Hoshim otam 1994 yilda shu yegan o'qlari asoratida oyoqlaridan, qo'llaridan o'qlarning asoratlari kelib chiqib, shu darddan vafot etgan. Shu urush vaqtida otamning juda ko'p davlat tomonidan medallar, faxriy yorliqlar, maqtov yorliqlari bilan taqdirlanib kelgan. Shulardan bizgacha hozirgi kunda 15 ga yaqin medal va maqtov yorliqlar saqlanib, bizgacha yetib kelgan. Biz hozirgi kunda bu otamiz bilan juda ham faxrlanamiz. Shunday otamiz borligidan yoshimiz osmonga yetadi. Hozirgi kunda bu otamiz hayot bo'lganda biz kabi nevaralarni ko'rib, orzu-havasdan ko'rib yurgan bo'lardi. Biz otamiz bilan faxrlanamiz. Otamizning xotiralari biz farzandlar, nabiralarning xotiralarida mangu umrbod abadiy saqlanib, muhrlanib qoladi. Chunki kuzda uyqu yo'q charchatdi yugurib yurishlar Necha kunki kuzda uyqu yo'q charchatdi yugurib yurishlar Bemorlar qoshida aylanar Uyini unutgan oqqushlar Bemorlar qoshida aylanar Uyini unutgan oqqushlar Qolmasa hamki jonday Tik turar xatarning yonida Jon qolmasa hamki jonday Tik turar xatarning yonida Qasamiyotga sodiq holida Qasamiyotga sodiq holida uyini unutgan oqqushlar Hozir
9-may xotira va qadrlash kuniga poema aytib beraman. Xurshid Davron she'ri. Xotira bor ekan, tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Xotira erna, xalq etguvchi qudrat, xotira ertani yoritguvchi nur. Hatto maysaning ham xotirasi bor. Maysa xotirasi nurga intilmoq. Ko'karsa ikki gap bo'lib tashlaydi. Yo'lining ustida tursa hatto tog'. Tog' quyosh osmonda porlab turar ekan. Osmonday mang'usin. Ey ona xalqim, har bir fojada, har bir sharafda baho bermoqqa yolg'iz sen haqli. Xotira bor ekan, tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Onamlar uyu bu, otamlar uyu. Mehru sahavatdan otamlar uyu. Onamlar uyu bu, otamlar uyu. Mehru sahavatdan otamlar uyu. Osmonalardan alar rizosidan jannatlar bo'yi mushki anbar yashar osmonalardan alar rizosidan jannatlar bo'yi onamlar uyi bu otamlar uyi onamlar uyi bu otamlar uyi farishtam farzandlar baxtiga qo'sha qaringlar ular bor xotirjam farzandlar uyi ular bor xotirjam farzandlar uyi mushki anbar yasar ostonalardan alar rizosidan jannatlar bo'yi onamlar uyi bu
yaxşı yaman gəl Mehman bolin tüsə yol biz taman gəl Dasturxanı açıq yaxşı yaman gəl Mehman bolin tüsə yol biz taman gəl Mehman təşrifi bu xanadan tuyu Anamlar kuyu bu atamlar uyu Müşkü anver yesel astanelerden Alar rızasıdan cennetler boyu Onamlar uyu bu atamlar uyu Onamlar uyu bu atamlar uyu Senga qarab jon bunday go'shalarga bo'lsin sharaf shon har damda talpinar senga qarab jon ozod O'zbekiston ko'nglimning kuyi onamlar uyi bu otamlar uyi ozod O'zbekiston ko'nglimning kuyi onamlar uyi bu otamlar uyi mushki anvar yasar ostonalardan Alar rızasıdan cennetler boyu Onamlar uyu bu otamlar uyu Onamlar uyu bu otamlar uyu Onamlar uyu bu otamlar uyu Yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oq qush oq kaptar, dunyolardan bexabar, yovuzlik kitob may xabar, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshoniga urmasdan, kimdir pichoq bermasdan, bolaga kitob bering. İnternet degan ajdar, simidan oqar zahar, dod demay ro'zi maqshar, bolaga kitob bering. Xonlar kabi yurganlar, xonsaroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Ko'zlarni ochish kerak, g'aflatdan qochish kerak, qanot chiqarish kerak, bolaga kitob bering.
Assalomu alaykum aziz olmaliqlik hamshaharlarimiz. Onaxonlarimizni kirib kelgan Ramazon oyi bilan, otaxonlarimizni esa xotira va qadrlash bayrami bilan chin dildan qutlab qolaman. Shu qatorda o'zimning otam Elchiboyev Mamatali otamni 98 bahorni qarshi olgani bilan va o'zimning dadam Elchiboyev Bekmurod Mamadaliyevichni 52 yoshni qarshi olgani bilan chin qalbimdan qutlab qolaman. Xotira chirog'i o'chmasin birda. Qadrlanish uchun yaralgan odam o'tganlar ruhini obod etaylik. Bor yaxshilarni biz shod etaylik. Olmaliq televiziyasi masofa ko'rsatuvi uchun. Assalomu alaykum aziz birodarlar. Barchangiz avvalambor ulug' oylardan biri Ramazon oylariz muborak bo'lsin. Hamda yaqinlashib kelayotgan 9-chi may xotira va qadrlash va ulug' vatan urushi g'alabasi 75 yilligi muborak bo'lsin. Shu sababli 2-chi jahon urushida halok bo'lgan barcha insonlarni, yurtdoshlarimiz ruhlari shod bo'lsin. Shundan kelib chiqqan holda mening 3 amakilarim, ya'ni Akuka, Xudoyqulov, Abdulakam, Xudoyqulov, Sheralakam hamda Xudoyqulov Eralakamlar ham yoshlik alqiron paytlarida 2-chi jahon urushiga otlanib, janglarda halok bo'lishgan. Va shularning nomlarini abadiylashtirish uchun Toshkent shahri va Olmaliq shahri xotira maydonlariga nomlari qo'yilgan. Shu amakilarning ota-onalari ham, ya'ni katta otam Xudoyqulov domla, janish inalarim shu farzandlarim kelishlarini kutib intizor qilib olamdan o'tib ketishgan. Hamda mening ota-onam ular ham 2-chi jahon urushida shu qolqozda, ya'ni hozirgi nomli mahalla urush vaqtida Stalin nomli qolqoz bo'lgan, shu yerda yoshligidan mehnat qilishib 2-chi jahon urushida qatnashchilar bo'lgan hamda otam 40 yildan oshiq qolqozda mehnat qilib davlatimiz tomonidan Vietnam faxriysi va Ulug' Vatan urushining yubiley medallari taqdirlangan va umrini oxirigacha Olmaliq komitur kabinetida mehnat qilgan. Onajonim ham shu 2-chi jahon urushiga qatnashib bo'lib, 9 farzandni voyaga yetkazib, ularni o'qitib, ilmli qilib, olim ma'lumotga yetib, xalqimizga namuna farzandlar bo'lib yetishdi. Shu sababli xotira va qadrlash kunida barchalarini 2-chi jahon urushida halok bo'lgan yurtdoshlarimiz hamda amakilarim, barchalarining o'tganlari ruhlari shod bo'lsin. Yotgan jargulun loyqadagi tun oxirlari obod va jannatli bo'lsin. Yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo, xalqimiz omon, hammamiz sog'-salomat. Yurtimiz, prezidentimiz barchamiz omon bo'laylik. Rahmat. Tongda aytdi hayot otini yor, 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 yoring mani. Shabota gulg'ul keksa ham olib ketdi gulning totini yor, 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 yoring mani. Masofa ko'rsatuvini Olmaliq telekanalida ko'ring. Seni sevdim, dil to'la darduğam,
sevdim. Ey qoshi qalamli, bevafo qadamli, bu savol alamli, nega seni sevdim. Ey qoshi qalamli, bevafo qadamli, bu savol alamli, nega seni sevdim. Bundan zor azap yok, men kabi xarob yo'q, durmur javob yo'q, nega seni sevdim. Bundan zo'r azob yo'q, men kabi xarob yo'q, durmur javob yo'q, nega seni sevdim. Rahmat sizlarga, aziz odamlar. Tabiiy ofat keldi bostirib, suv ombori ketdi ochilib, prezident keldi xabar tarqalib, ko'zda yosh ayollar yig'lashib, bo'g'zidan bir so'z chiqdi otilib, rahmat sizlarga, yaxshi odamlar. Matbuot bu xabarni berdi shoshilib, hukumat odamlari oyoqqa turib, prezident hamma ishni nazorat qilib turibdi. Bo'g'zimdan so'z chiqdi otilib, rahmat sizlarga, aziz odamlar. Odamlar xavfsiz joyga joylashib, nafas rostlamay kelyapti yordam, ehson kelyapti, kelyapti shudam. Rahmat eshigi qoldi ochilib, bo'g'zimdan bir so'z chiqdi otilib, rahmat sizlarga, yaxshi odamlar. Ayting, qayerda bor bunday tanti xalq, Alloh rahmatiga bo'lgan g'arqu sharq. Rahmat eshiklari qoldi ochilib, bo'g'zimdan bir nida chiqdi otilib, rahmat sizlarga, aziz odamlar. Bir necha yillardan buyon mana shu respublikamizda 9-may xotira va qadrlash kuni sifatida keng ko'lamda nishonlanib kelyapti. Siz mana shu xotira kunida kimlarni xotirlamoqchi edingiz? Har bir millatning o'zini bir tarixi, o'zini xotirasi bor. Bizning o'zbek qadriyatlarimizda ham bir yorqin, bir buyuk xotirasi bor deb o'ylayman. Agar san'at sohasidagi buyuk ustozlarimizni eslaydigan bo'lsak, mana shu Tavakkal aka Qodirov, Mukarram aka Turg'unboyev va mana bizning zamondoshlarimiz Nuriddin aka Haydarov, Muhriddin aka Xoliqovlar, nima deydi, tariximizga nazar soladigan bo'lsak, biz ularni eslamasdan ilojimiz yo'q, chunki ulardan bizga boy meros, boy san'at qoldirishgan. Biz ularni o'rganib, juda ham bir fidoyilik ko'rsatmasak ham o'sha san'atlarni asrab avaylashimiz kerak. O'sha bizdan keyingi avlodga ham biz yetkazishimiz kerak deb o'ylayman. Bu bizning ham burchimiz, ham farzimiz deb o'ylayman. 9-may nafaqat xotira kuni, balkim bir bayram sifatida, respublikamizda bayram sifatida o'tkaziladi. Shuning uchun bu ajib dunyo ko'rsatuvi muxlislarini shu bayram bilan tabriklayman. O'tib ketgan ustozlarimizni xotirlab, bizni atrofimizdagi insonlarni qadriga yetib, qadrlab, ularni avaylab asrashimiz kerak. Shuning uchun hammalaringni bayram bilan tabriklayman. Hammaga sog'lik, salomatlik, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Bunga javoban faxrlarimizning minnatdorchiligi cheksiz. Ular jamoat ishlarida yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda faol ishtirok etmoqdalar. Bugungi ezgu ishlarimizni milliy qadriyatlarimizga undashgan holda nafaqat shohid bo'lganlarni, balki biz bilan birga buyuk davlat qurishda o'z hissasini qo'shayotgan yaqin birodarlarimizni, qardosh urug'larimizni hurmatlash va sharaflash joizdir. Hurmatli hamshaharlar, aziz urush mehnat faxriylari, bugun mustaqil respublikamiz xalq bayrami sifatida keng nishonlanayotgan xotira va qadrlash kuni bilan siz aziz hamshaharlarimizni yana bir bora qutlaymiz. Hammangizga uzoq umr, sihat salomatlik, tinchlik va osoyishtalik, ulkan yaratuvchanlik ishingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. 9-may umumxalq bayramingiz muborak bo'lsin. Дорогие ветераны войны и труда, от души поздравляю вас с Днем памяти и почести. Желаю вам всем крепкого здоровья, благополучия, долгой жизни. Низкий вам поклон. Ассаламу алейкум, хамшаллах.
urush va vatan faxrlari. Bugun vatan urushini 61 yilligini bayram qilyapmiz. Sizlar uchun bu juda ham aziz qon to'kib, loyga yumalab, qonga yumalab Germaniyagacha nemis tuquv bordik. Oldiga u qudik, tiniga biz qudik. Bizning ko'p nazarlarlik armiya hammasi buday aka upodoy bo'lib ko'p o'yladik, nemisni qo'yib Germaniyaga borgancha. Salomat bo'linglar, eson omon bo'linglar. Vatanimiz tinch bo'lsin. Prezidentimiz eson bo'lsin. Xalqimiz eson bo'lsin. Уважаемые алмалыкчане, разрешите мне представиться. Я считаю, что я имею моральное право поговорить о своем отце. К сожалению, время было отпущено очень мало. Я вчера совершенно случайно в Алмалык ТВ мельком увидел рекламу, связанную с Днем Победы, с Трудовым фронтом, с фронтом, с участниками войны и участниками Трудового фронта на тему «Бессмертный полк». Я тут же вспомнил, что у меня отец был, так сказать, героем Трудового фронта. Об этом говорят газеты, которые я бережно храню уже больше 75 лет. Вот тут они на русском, на узбекском языке. Отец мой был рожден в 17 году, 1917. Ну, отец мой достоин, чтобы я им гордился, чтобы внуки подражали трудолюбию своего деда, прадеда, моего отца. Честь и хвала всем участникам Трудового фронта. Примите мой низкий поклон от сына непосредственного участника Трудового фронта. Моя фамилия Пак Вячеслав. Телефон 3-655-94. Это я для тех, кто еще есть живой,
кто работал на трудовом фронте при строительстве Нижне-Басуйской ГЭС и Ташкентской железной дороги. Если даже живы дети, внуки непосредственных участников трудового фронта при строительстве Нижне-Басуйской ГЭС или Ташкентской железной дороги, позвоните, мы встретимся, созвонимся, может, вместе съездим. Я готов съездить с любым поколением непосредственных участников трудового фронта. Первое поколение, дети, внуки, правнуки, лишь бы кратко знали историю своих дедов, прадедов. Kelingan Yahyoga, sizdan bir yangi ijodlardan bugun mana shu karantin davrida uyda o'tirib chiroyli yangi qo'shiqlar yaratilayotgan bo'lsa kerak, keling shulardan jonli ijroda bir go'zal taronani eshitsak. Hozir men sizlarga bir O'zbekiston xalq shoiri Oxinjon Hakimov so'zi bilan bir yangi qo'shiq ustida ish olib boryapman, shundan ijro etib bermoqchiman. Sening ruxsor olindi necha yillar yorib yildim yana oling uzra holingdi necha yillar yorib yildim yana oling uzra holingdi Şirinlikte minge geldi Asallin kımmeti yoktu Unça lablar da malindi Nece yıllar yorib yildim Nece yıllar yorib Unça lablar da bağlindi Neçe aylar yorib yildim Neçe aylar yorib yildim Neçe aylar yorib yildim Tashakkur Yahyo aka, juda ham go'zal jonli ijro bo'ldi. Hech qachon yelib yugurishdan, yonishdan charchamang ilohim. Endi keling, mana shu o'rinda yana bitta sizning ajoyib qo'shig'ingiz bor. Hammamiz juda ham yaxshi ko'ramiz, sevib tinglaymiz bu ustozlarning qo'shiqlari. Keling, shunga navbatni berib, o'sha yongan qalblarga ozgina suvlar sepib, xotirjam qilaylik. Barcha yurtdoshlarimizni g'alabaning 75 yilligi bilan ham chin qalbimdan tabriklayman. Avvalo yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Har bir xonadonda shunaqangi bir yaxshi kunlar, to'y tomoshalar bo'lsin. Yuzingizdan kulgu tabassum, xonadoningizdan fayzu baraka arimasin. Biz teletomoshabinlar tomosha qilganingiz masofa ko'rsatuvi edi. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, kelgusi dasturlarimizda, kelgusi masofa onlayn ko'rsatuvimizda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Ko'rsatuvlarimiz davom etadi. Albatta sizni go'zal ijodiy namunalaringizni, farzandlaringizni namunalarini Telegram kanallarimizda kutib qolamiz. Xayr, salomat bo'ling. E'tiboringiz uchun tashakkur.